bu aytadigan gapimizni sal teparoqdan olib kelaman endi vaqtim sal mushkulroq. Ahmad ibn Hanbal degan Ahli Sunna va Jamoani mazhab boshliqlaridan birlari bor. Ahmad ibn Hanbal ko'pchiligimiz eshitganmiz. Mana shu Ahmad ibn Hanbal xalifani zulmidan juda ko'p aziyat chekishadi. Qur'onda mahluq yoki mahluq emasligi masalasida juda ko'p zarbalar, kaltaklar shunaqa darra uriladi boshqa. O'shanda ham Qur'on mahluq emas va Allohning kalomi deb qattiq turib olishadi. O'shanda ustilarda kiygan liboslarini yana bir mazhab boshlig'imiz Imom Shofiy rahmatullohi alayh bir odamga aytar ekanlarki, o'sha Ahmad ibn Hanbal xalifani zulmida qiynalgan holatda kiygan kiyimini menga olib kelib berdi shunday. Haligi odam borib olib kelib, olib kelgandan keyin bergisi kelmay qoladi. Bu Ahmad ibn Hanbalni libosi juda bir qimmatbaho shekilli. Ha bo'lmasa bu Imom Shofiy buni menga olib keltirmas edi. Bu o'sha kuni kiygan choponi ekan bu, deb bergisi kelmay qoladi. Hali mashhur odamlarni bitta salfetkasi ham qimmatbaho bo'lib ketyapti hozir. Unda o'sha odam ham qizg'anchiligi tutib qolib, yo'q buni bermayman endi sizga, o'zim olib keldim o'zimga deb turibdi. Shunda Imom Shofiy rahmatullohi alayhi aytdilarki, bo'pti o'sha o'zingga qoladi, faqat bizga berib tur, uni yuvib suvini olib qolaylik deyishibdi-da. Suvni nima qilasizlar deyishsa, hujralarda o'qigan yo madrasalarda o'qiyap turgan zehnipas qorilarga shunga yuzingni yuvib olgin, zenning ochiladi deb zora shunda umid qilamiz. Men buni nimaga aytayapman bilasizmi? Kecha ijtimoiy tarmoqlarda bir o'zbek polvonini o'ldirib ketishdi. Ko'rdilarmi internetda? 5-6 ta nomard odamlar kelib, mashinaga sudrab olib chiqib ketishdi. Bu yoqda 6 ta 7 ta o'g'il bolalar tomosha qilib turibdi. Bitta qiz borib olishdi haligilarni. Ko'rdilarmi, kuchi yetmadi. Men nima demoqchiman? O'sha yerda tomoshabin bo'lib turgan nomardlar o'sha qizni uyiga borib, paypog'ingizni bering, yuvib yuzimizni yuboraylik deysiz. Zora o'sha qizga bir mardonavorchilik o'sha bolalarda haysiyat bir paydo bo'lsa. Shunaqa bo'ladimi mo'min musulmonada? Bir insonni urib tepib mashinaga olib chiqib o'ldirib ketsa, erkak kishi qarab turadimi ko'chada? O'sha yerda turgan bolalarga shu suhbatimiz yetib borsa, maslahat shu. Xuddi o'sha Ahmad ibn Hanbalda kiyimlarini yuvib, suvini olib, qorilarga yuvdirsa, zehni ochilganga o'xshab, o'sha qizni paypog'ini borib so'rashsin-da, opa paypog'ingizni bering, suvga bir betimizni yuvib yuboraylik, erkaklarimiz uyg'onsin deymiz. Bitta bolani 20 yil katta qilib, qatorga qo'shib, sportsmen qilib, yurtimizni nomini dunyoga taratadi, katta qilgan ota-ona yig'lab o'tiribdi bugun. Mayli taqdir Allohdan, lekin qanday qilib tomoshabin bo'lib turish mumkin? O'zbek bo'lib turib, o'zbekni shuna qilishsin. Hatto boshqa millat bo'lsa ham bu qarab turiladigan narsa emas bu. Insonku axir. Muhtaram ahli jamoa, hadislarda Man ro'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi deyiladi. Kim bir munkar ishni ko'rsa, uni qo'li bilan qaytarsin deyiladi. Mana shu iymonning eng ustun darajasi shu. Kimda kim YouTube kanallarida 2000 tadan 4000 gacha podpischik, obunachi yig'moqchi bo'lganlar diqqatiga. Xullas bizlar YouTube kanalimizdan GIF konkursini o'tkazamiz. Ushbu raqamlariga murojaat qilishlaringiz mumkin yosh blogerlar. Hech kimga aytmanglar.